Mark bayon etgan muqaddas xushxabar. 1-chi bob. Injil. Ya'ni Xudoning o'g'li Iso Masih haqidagi xushxabar shu bilan boshlanadi. Ishayyo payg'ambarning kitobida yozilganki, Men sendan avval elchimni yuborarman. U sening oldingda yo'l hozirlab yurar. Chol biyobondan nido yangramoqda. Xudovand yo'lini tayyorlangiz, ravon aylangiz so'qmoqlarin deya. Bu oyat xuddi Yahyo payg'ambarga to'g'ri keladi. U cho'lda paydo bo'lib, xalqni iymonga chaqira boshladi. Gunohlaringiz kechirilishi uchun tavba tazarru qilinglar va suvga cho'mib iymon keltiringlar deb e'lon qilardi. Shunda butun Yahudiya yurti bo'ylab yashovchilar va barcha qudduslikler Yahyoning oldiga chiqar, gunohlariga iqror bo'lar va Yahyoning buyrug'i bilan daryoga cho'mib iymon keltirar edilar. Yahyo tuya junidan kiyim kiyib, beliga teridan kamar bog'lab, chigirtkayu yovvoyi asal bilan ovqatlanardi. U xalqqa shunday deb e'lon qilardi. Orqamdan mendan ham qudratlisi kelmoqda. Men engashib uning choriq iplarini yetishga ham arzimayman. Men sizlarni suvgagina cho'mdirib yuribman. U esa sizlarni muqaddas ruhga cho'mdiradi. O'sha kunlari Iso Jalilaning Nosira shahridan keldi. Yahyo uni Urdun daryosiga cho'mdirdi. Iso suvdan chiqishi bilanoq osmon ochilib muqaddas ruh kaptarday uchib Isoning boshiga qo'ngani ko'rildi. Osmondan esa "Sen mening sevikli o'g'limsan. Sendan mamnunman." degan sado eshitildi. Muqaddas ruh Isoni darhol cho'lga haydab ketdi. Iso cho'lda 40 kun bo'lib shayton tomonidan vasvasaga solindi. U hayvonlar bilan birga yashar, farishtalar esa unga xizmat qilishardi. Yahyo qamab qo'yilgandan so'ng Iso Jalilaga qaytdi. U Xudoning shohligi haqida xushxabar tarqatdi. Vaqt soati keldi. Xudoning shohligi yaqinlashib qoldi. Tavba qilinglar. Injilga iymon keltiringlar. Deb e'lon qilib yurdi. Iso Jalila ko'li bo'yidan o'tayotib, ko'lga to'r tashlab o'tirgan Simon va uning ukasi Idrisni ko'rib qoldi. Ular baliqchi edilar. Iso ularga, "Mening ketimdan yuringlar. Men sizlarni inson ovchilari qilaman." dedi. Ular esa darhol to'rlarini tashlab Isoning ortidan yurishdi. Iso u yerdan biroz nari yurgach, Zabadiy o'g'illari Yoqub va uning ukasi Yuhannoni ko'rib qoldi. Ular qayiqda to'rlarini yamab o'tirishgan edi. Iso shu onda ularni ham chaqirdi. Ular esa otalari Zabadiyni ishchilar bilan qayiqda qoldirib, Isoning orqasidan yurishdi. Ular Kafarnahum shahriga kirib kelishdi. Juma kuni kech kirgach, Iso Yahudi ibodatxonasiga borib ta'lim bera boshladi. Xaloyiq Isoning ta'limotiga hayron qoldi. Chunki u odamlarga ulamolar kabi emas, balki qudratli kuch egasiday ta'sirchan ta'lim berar edi. O'sha ibodatxonada yomon ruhga chalingan bir odam bor edi. U to'satdan qichqirib yubordi. Ey nosralik Iso, bizda nima ishing bor? Sen bizni xalos qilgani keldingmi? Seni kimligingni bilaman. Sen Xudoning azizisan. Biroq Iso yomon ruhga do'q urib, jim bo'l va undan chiqib ket, dedi. Yomon ruh u odamni larzaga soldi-da, ovozi boricha baqirib, uning vujudidan chiqib ketdi. Hammani vahima bosdi. O'zaro fikr yuritib, bu nima gap? Bu qanaqa yangi ta'limot ekan?
u yomon ruhlarga ham qudrat bilan buyuradi, ruhlar esa unga bo'ysunadi, deyishdi. Shunday qilib, Iso haqidagi shov-shuv tezda butun jalili yurtiga yoyilib, yon atrofga ovoza bo'ldi. Ibodatxonadan chiqqan hamon Iso o'zi bilan Yoqub va Yuhannoni olib Simon va Idrisning uyiga borishdi. Simonning qaynonasi ismalab yotgan edi. U haqda Isoga aytib qolishdi. Iso ayolning yoniga borib, qo'lidan ushlab ko'tardi. Shu zahoti isitma tushdi va ayol xizmatga tutindi. Quyosh botib kech kirgan paytda barcha kasallar va jinga chalinganlarni Isoning oldiga olib kela boshlashdi. Butun shahar aholisi eshik oldiga yig'ilib qoldi. Iso talay dardu illatlardan qiynalganlarni sog'aytirdi. Ko'p jinlarni quvib chiqardi. Ularning so'zlashiga esa imkon bermasdi. Chunki jinlar Isoning masihligini bilar edilar. Ertalab Iso juda barvaqt turdi va shahardan tashqariga, xilvat joyga borib ibodat qildi. Simon va uning jo'ralari Isoning orqasidan borishdi. Isoni topib, "Hamma seni izlayapti-ku," deyishdi. Iso ularga, "Yaqin atrofdagi qishloq va shaharlarga boraylik. Men u yerlarda ham voizlik qilayin. Chunki men ana shu maqsad uchun kelganman," dedi. Shunday qilib, Iso butun jalila yurtini kezib chiqib, mahalliy ibodatxonalarda voizlik qilar va jinlarni quvib chiqarar edi. Bir mahol Isoga yaqinlashib, uning oldida tiz cho'kkancha yalindi. "Agar istasang, meni mahollikdan pok qila olasan." Isoning unga rahmi kelib, qo'lini uzatdi va unga tegizib, "Istayman, pok bo'l," deb qo'ydi. Buni aytar-aytmas, u odamning mahovligi arib, pok-pokiza bo'lib ketdi. Iso esa unga jiddiy tanbeh berib, "Menga qara. Hech kimga hech narsa aytma. Lekin borib, ruhoniyga ko'rin va sog'ayganingni tasdiqlat. Bundan dalolat bo'lishi uchun Muso payg'ambar buyurgan qurbonliklarni keltirib ber," dedi-da, uni darhol jo'natib yubordi. U kishi chiqiboq ro'y bergan hodisa haqida hamma yoqqa e'lon qila boshladi. Natijada Iso endi biror shaharga ochiq kira olmaydigan bo'lib qoldi. U shahardan tashqarida, xilvat joylardagina bo'lardi. Shunga qaramay, xaloyiq har tomondan uning oldiga kelar edi.